Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli futbol ishqibozlari kanalimizning a'zolari hamda bizning aziz mehmonlarimiz. Sizlar bilan g'oyibona ko'rishtirganimdan behad xursandman. Bugun O'zbekiston Super Ligasining 12-turidan olgan Vodiy derbisi Navbahor hamda Andijon o'rtasidagi o'yin bo'lib o'tdi. Barcha ushbu o'yinga qiziqqan holatda, chunki derbi deganda ikki jamoa shiddatli kurash va gollar shousi deb o'ylagan edik, lekin afsus 90-chi daqiqada ham gol bo'lmadi. Lekin omad Andijon futbolchilariga ekan. So'nggi 90+3 daqiqada Jaloliddin ajoyib harakatidan Usmonali Usmonaliyev 90+3 daqiqada gol kiritib, Andijonga muhim g'alabani kiritadi. Demakki, Andijonlik hali ular outsider jamoa emas. Hali outsider kimligini bilmaymiz, chunki outsiderlar so'nggi turlarga borib aniqlanadi. Demak, afsuski, Navbahor futbol klubi o'z maydonida alamli, sharmandali va xohlagancha aytishimiz mumkin mag'lubiyatga uchrashdi. Keyin ushbu o'yindagi o'sha kichik janjal va so'nggi daqiqada kiritilgan golni tomosha qilishga taklif qilaman. Andijonliklarni ushbu g'alaba bilan tabriklayman. Sizlarga doimgidek nima deb qolaman? Salomat bo'ling, ko'rishguncha. Keyin aybdorlar bitta sariq bilan jazolanishi lozim. Xo'sh, mana ko'ramiz. Usmon Aliyevning mana bu keskin to'pni tepmoqchi bo'lganligi e'tirozlarni ko'paytirib yubordi. Keyin hakam ushlab olyapti. Oxirida e'tibor qarating Ahmedovning e'tiborishiga. Azimjon Ahmedov eng tajribali futbolchilardan kerakmas. Aksincha jamoalarni ajratish kerak. Jamoadoshlarini ortga chaqirish kerak. Mirzohid G'ofurov bu yoqda Nizomiddin Ziyovdinov bilan yana davom etyaptimi? Baxtiyorjon Qosimov Andijonda tezkor qarshi hujum Jasur Jaloliddinov oldinga o'tmoqda. Tezroq harakat qilish kerak. Imkoniyat bor, zarba. Hakam golni inobatga olmoqda. Gol! 0-1.